qish mavsumiga tayyorgarlikda yo'l qo'yilgan kamchiliklarni hal etish hamda oziq ovqat xavfsizligini ta'minlash bo'yicha aniq vazifalarni kelishib olishimiz kerak xalq qabulxonalariga murojaatlar soni bu yil o'tgan yilga nisbatan ko'mir gaz elektr energiyasi ta'minoti bo'yicha keskin oshgani joylarda qish mavsumiga tayyorgarligimizda muammolar ko'rinib turibdi elektr tabiiy va suyultirilgan gaz hamda issiqliq ta'minotida tez tez uzilishlar aholining haqli e'tirozlariga sabab bo'lmoqda benzin narxini oshgani ham aholi o'rtasida jiddiy muhokamalarni keltirib chiqarmoqda umuman olganda ijtimoiy tarmoqlarda aholining energiya ta'minoti muammolari bilan bog'liq qariyb ikki mingga yaqin maqolalar va video roliklar orqali chiqishlar qayd etilgan man yana bir marta mana shu ijtimoiy tarmoqlarga ommaviy axborot vositalariga minnatdorchilik bildirmoqchimanki bular mana shunday muammolarni bizga yetkazyapti oshkorolik deganimiz bir birovimiz bilan mana shu muloqot ochiqlik natijasi mana shundan dalolat joylardagi rahbarlarning ishlari natijadorligiga ijtimoiy tarmoqlarda aholimiz xolis baho bermoqda bu ham adolatli baho qish mavsumida tarmoqlar va hududlar elektr energiyasi uzluksizligini ta'minlash uchun sutkasiga o'n o'n ikki million kilovatt soat qo'shimcha elektr energiya ishlab chiqishimiz zarur oxirgi uch yilda mustaqillik yillarida amalga oshirilmagan umumiy quvvati ikki ming ikki yuz sakson megavatt bo'lgan to'raqo'rg'on taqiyotoshda ikkitadan navoiy va toshkent issiqlik stansiyalarida bittadan yangi energiya bloklar ishga tushirildi bu ham juda katta mablag' juda katta harakat juda katta natija desak bu to'g'ri bo'ladi albatta o'ttiz yilda aholi soni ikki barobarga o'sganini inobatga olsak uch yilda o'ttiz yillik qoloqliqni bartaraf etib bo'lmasini hammamiz bilamiz bu yilgi qishni ham inobatga olib juda katta rejalar qilyapmiz hozir bu yil qishni qanday o'tkazamiz degan hisobot bo'lishi kerak respublika bo'yicha bir kunda o'rtacha ikki ming bir yuz qirq mahalladagi bir million to'rt yuz o'ttiz ikki mingta xonadonda elektrdan uzilishlar kuzatilgan ushbu uzilishlarga asosan elektr energiyasiga bo'lgan iqtisodiyot tarmoqlari va aholi talabining kundan kunga oshib borishi shuningdek taqsimlovchi tarmoqlarning oltmish foizi eskirganidan dalolat qaysi viloyat va tuman shahar hokimi respublikadan mablag' ajratilishini kutib o'tirmasdan ichki imkoniyatlardan kelib chiqib ushbu elektr tarmoqlarini yangilash bo'yicha bosh qotirmoqda sanoqli ikkinchidan aholi va tarmoqlarning tabiiy gaz bilan uzluksiz ta'minlash borasida qator muammolarni hal qilishimiz kerak gaz tizimi bilan bog'liq muammolar bugun yuzaga kelmagan balki 30 yildan beri bizni qiynab kelayotganidan barchamiz albatta xabardormiz lekin buni bahona qilishga hech kimni haqqi yo'q o'zi gaz nuqtai nazaridanda yo'qligi uchun shunday bo'lyapti agar счетчикi joyga qo'ysak biz o'zimizni gazimiz bemalol o'zimizga yetadi agar o'g'irlik bo'lmasa noinsoblar ko'p yigirmanchidan o'ninchigacha yigirma kun har bir viloyat hokimi mahallalar raisi bilan birga yangi tizimga o'tamiz ertalab sakkizdan to'qqiz yarimgacha va kechqurun soat sakkizdan to'qqiz yarimgacha viloyat hokimi hamma mahalla raislari bilan selektorda gaplashish hisobotini olasizlar suyultirilgan gaz ko'mir va narx navo mana man hozir topshiriq beraman besh ming tonna qo'shimcha shakar bayramga besh ming tonna qo'shimcha sholi ikki ming tonna o'simlik yog'ni respublika bo'yicha arzon narxlarda yetkazib berish choralari ko'radi hamma zaxiralarimizdan olamiz bizda zaxiramiz bor xudo xohlasa qishdan chiqib ketishga biz bunaqa sovuqlarga ge, o'rganmaganmiz lekin hayot bu yil bizga shunday saboq olib keldiki ey ko'zingni och mo'min musulmon endi ob havo o'zgaryapti noyabrda va dekabr boshida bunaqa sovuq bo'lmagan bizda iqlim o'zgarishga tayyor bo'lishimiz kerak hamma narsamiz bor xalqimizga shuni eson yetkazib bersak masala bo'lmaydi ana shu hamma rayon hokimlariga viloyat hokimlariga sektor rahbarlariga baho bo'ladi